Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun sizlar bilan biz shahar aylanamiz. Iltimos sizlardan bir iltimos qilamiz. Shu kanalga shunchaki obuna bosib qo'ysangiz bo'ldi. Taxminan 90% odam obunasiz ko'radi videolarimizni. Shuning uchun iltimos sizlardan obuna tugmachasini bosib qo'ying. Sizlardan hech nima ketmaydi. Sizlar Yasiko haqida eshitgan bo'lsangiz kerak. Men uni muxlisiman. Shuning uchun unga men obuna bo'lganman. Sizlardan esa menga obuna bo'lishni kutaman. Iltimos menga obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlardan hech nima ketmaydi. Birinchi bob B'dan boshlasak. Bet hech narsa emas ekan. Hop, tugmani yoshtirib ketamiz. Xo'sh. Bular qana mashina deb o'ylaysizlar? Ko'rinishida oddiy. Bunisi-chi? Buni esa bilmadim, lekin orqasida pech ham bor ekan. Menimcha bunisi oshxona mashinasi. Bunisini bilmadim. Keyinlar endi biz almashtiramiz. Xo'sh, bular simyog'ochga o'xshaydi, to'g'rimi? Simyog'och ekan. Jitellar. Qani ko'ramiz. Hop. Yaxshi, mana shu yerda yashasammikan? Ajoyib uy ekan. Hop. Uy haqida hazillashdim. Bu yerga men ko'chib kelmayman, lekin yaxshi manzara. Aylanib yuraveramiz. Bu sizlarga narigi safar men sizlarga o'zim gilam yasab beraman. Ajoyib gilam bo'ladi. Balkim sizlar bilan boshqa narsa ham yasarmiz. Salom Jitel. Agar jitellardan trade degan yozuvni bossangiz, siz undan narsa sotib olasiz yoki almashtirasiz. Keyinlar biz tomosha qilishni davom etamiz. Masalan, yerdan boshlaymiz. Buyerda ham jitel bor ekan. Voy, bili. Bu nima? Bunday blok borligini endi bilyapman. Sandiqda hech nima yo'q. Xo'sh, buchi. Ular pech ekan. Menimcha bu beyda ishchisi bo'lsa kerak, to'g'ri? Jitellar ishlashni bilmaydi, lekin shunchaki o'zimizni ko'rishga. Ketdik. Bu uylarni ko'rdik. Keyinlar siyoh rangiga kirib ko'ramiz. Bu nimaga o'xshaydi? To'g'risini aytinglar. Menimcha rakvina. Rakvinaga ham o'xshaydi. Hopda yuringlarchi, aylanib yuraveraylikchi. Bega kirdik.
Bunisi-chi. Menimcha bu yer ham shunga o'xshash xona. Faqat sal boshqacharoq. Ana tun tushyapti. Bu yer esa haqiqiy metan. Metan zapravka. Aylanib yana bir joyga kelibmiz. Bu mashina ham xuddi o'shanga o'xshaydi. Hani ismi Sandon ekan. Yuraveramiz. Ajoyib. Ana shu binoga chiqaylikmi? Hop, chiqamiz. Yuringlar. O, nima deb yozibdi bega? Clark. Boshqanam yo'q ekan. Bunisi men ancha g'ayrioddiy narsalar, binolarni ko'rdim, lekin hali bunaqasini ko'rganim yo'q. Qoyil. Buni kirish joyi yo'q ekan. Tepada qiruvchi samolyotlar. Kenglar ko'ramiz. Menimcha ularga ham kirishning iloji yo'q. Ularda esa hech nima yo'q. Hech narsa. Aziz obunachilar, meni kechirasiz. Shu joyda videoni to'xtatmasam bo'lmaydi. Shuncha samolyotlarda va boshqalarni ko'rishni ko'rdik. Endi videoni to'xtatmasam bo'lmaydi. Biz tez orada men ket qoladi deb o'ylamang. Men shaydaman. Hayır. Keyingi safar videomizni shu yerdan davom etamiz. Görüşünce hayır.